HDD yoki SSD. Bu disklarning farqini bilasizmi? HDD ya'ni Hard Disk Drive va SSD Solid State Drive orasidagi eng muhim farqlar. HDD ma'lumotlarni mexanik harakatlanuvchi magnit plitalarda saqlaydi. SSD esa ma'lumotlarni elektron sxemalarda saqlaydi. Ikkinchi farq: qattiq disk o'qish yoki yozish boshini eng yaqin mavjud joylarga ko'chiradi. Keyin bu joydagi bitlarni zaryadini o'zgartirib ma'lumotlarni yozadi. SSD esa ma'lumotlarni yangi blokka ko'chiradi, keyin eskisini o'chiradi. Shundan so'ng u eski blokda yangi ma'lumotlarni yozadi. Uchinchi farq: HDD magnitli plastinkalar hamda o'qish va yozish boshchalari orqali ishlaydi. Bu plastinkalar aylanadi, boshchalar esa ma'lumotlarni o'qiydi yoki yozadi. Shu jarayonni deb HDD disklar SSD disklardan ko'ra sekinroq ishlaydi. Shuning uchun SSD disklar qimmatroq bo'ladi. Shu va shunga o'xshash kontentlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bosing, obuna bo'ling, kommentariy yozing.